Assalomu alaykum. Hoji aka. Assalomu alaykum, Bozor olam kuzatuvchilari, aziz obunachilar, Universal Nolon kuzatuvchilari. Xudo xolasa, biz mana, hoji aka, Qirg'izistonga ham filiallarimizni ochib oldik. O'shga, ha, xudo xolasa. Kimgadir qanaqa apparatlarimiz ma'qul kelsa, bemalol aloqaga chiqishaveradi, uyiga to'g'ri yetkazib olib borib beramiz, xudo xolasa. Ishlatib ko'riladi, keyin pul berishadi. Xuddi shunday. Ko'rgandan keyin pul berasiz. O'zbekistondan ham shunaqa. Xuddi shunday. Qirg'izistondan ham shunaqa. Xudo xolasa, kelajakda Qirg'izistonni boshqa shaharlarga oshishga ko'ra Ha, Qirg'izistonning boshqa shaharlari, Qirg'iziston bo'lsa, Tojikiston, Qozog'iston, hamma joyga ochamiz, xudo xolasa. Niyatlar katta, hoji aka. Beriladi. Xuddi shunday, aka. Pul beriladi. Motorlar haqida, quvvatlar haqida ma'lumotlar hammasi yangi qo'yiladi, ha? Xuddi shunday, aka, motorlarimiz ham hammasi yangi qo'yiladi, Xitoy motor bo'ladi. Materiallarimiz ham hammasi, barchasi yangi materiallardan ishlatilgan, aka. Eski material Ha, ishlatilgan. xuddi shunday, aka. Hammasi, aka, biron nimalar ham qalin, aka, bukilib ketmaydi, qalin materiallardan qilingan. Motorlar yangi qo'yiladi. Hali обмотка bo'lgani emas, xudo xolasa, garantiyalari bor. Misligi ham bor, alyuminligi ham bor, ha? Misligi ham bor, alyuminligi ham bor, hoji aka. Xudo xolasa, biz apparatlarimizdan birma-bir tushuntirib aytib ketamiz. Keyin videomiz davomida bittadan hammasini ishlatib ko'rsatib beramiz. Don mahsulotlarini, sirtilgan don, o't, hashak, hammasini, ho'l, quruq. Bizni дробилка, hoji aka, universal. Hammasi, ha, 220 ga, 3 fazaga hammasidan bor. Xudo xolasa. Quvvatiga qarab, aka, ishlayveradi. Quvvatiga bor. Доставка si 100 ga borib beradi. Iltimos, Qirg'izistonda obunachilarimiz layk bosib, kommentariyga otaga rahmat yozib qo'ysin. Bular katta ko'ringani, bular ikki narsa, ha? 220 ga yuradi, hoji aka, xuddi shunday. Changamasin, qo'ni qo'shniga ozor bermasin degan akalarimizga сразу qoplab beradi. Vakuumli varianti bular. Vakuumli variant. Vakuumli variant. Yopasiz. Narigisiga. Yoki Bitta крючок bilan. Shlangada yemxonangizga tashlab beradi, ha? 10 metrgacha tashlab beraveradi, hoji aka. Xudo xolasa, ha. Aravalarimiz mavjud, akalar, mana aravachalar. Aravalarimizni ham ko'rishingiz mumkin, hoji aka, mana. Yangi Shu materialdan. Yangi materialdan bemalol u yoqdan bu yoqqa yetalab yursa bo'ladi, hoji aka. Mana. Yosh bola ham yetaveradi. Yosh bilan yetaveradi. Skuter zondiga olib ishlataverasiz, aka. Bularni ham доставка si kelishilgan holda. Доставка larimiz kelishilgan holatda и O'zbekistondagi nimaiki mahsulotimiz bo'lsa, Qirg'izistonda ham topishsa bo'ladi, hoji aka. Hammasidan bor. Qirg'izistondagilar, ekrandagi nomerlar faqat Qirg'izistonlik obunachilar uchun qo'yiladi. Telefon qilasizlar. Biza o'sha Qirg'izistondagi obunachi aka ukalarga iltimos, gruppalar. Bilaman, gruppalar ko'p hamada. O'rtoqlar, sinfdoshlar, aka ukalar, mahalladoshlar gruppasi bor WhatsApp'da. Ularga joylar iltimos qilamiz. Kimgadir joylar beradi. Bitta, hoji aka, endi apparatimiz haqida ma'lumot berib o'tamiz. Biz apparatimizni ko'rishingiz mumkin. Mana o'sha 4 kilovat mislik и alyuminli variant bor. Og'iz yumaloq variantda. Ko'rishingiz mumkin. Mana воронка lari ham bemalol olinaveradi, mana, aka. Pichoqlarni ko'rishingiz mumkin. Chempion pichoqlarimiz. Bu haligi suvda, o'tda to'ydirilgan, ha? Xuddi shunday, aka, mana. Bukilib ketmaydi. Mana. Aka, каленый kuydirilgan, aka. Eng qalinidan bo'ladi bu ham. Eng qalindan, ha? И молотка o'ylari, donlari uchun. Ha. Mana tagidan bitta ko'rsatib qo'yishingiz mumkin. 3 этаж ga bo'ladi, aka. Chetkalarini ham ko'rishingiz mumkin, yondan kirib chiqadi. И воронка ni olish maqsad pichoqqa bir shikast yetganda olinadi. Boshqa payt hech qachon.